Mehmon stoliga mos, judayam chiroyli. Mazasini yetmaysizlarmi? Вообще zo'r. Xullas, chiroyi bilan ko'zni, mazasi bilan dilingizni rom qiladigan ajoyib порционный desert tayyorlaymiz. Gazga qo'yiladigan tegi qalin idishga 125 ml sut, doimgidek kallix sutidan ishlataman. 125 ml suv, 1 osh qoshiq shakar, yarim choy qoshiq tuz va mazali kallix saryog'idan 100 gramm qo'shib, o'rta olovga qaynatgani qo'yamiz. Qaynab chiqqan suyuq massaga 150 gramm oliy navli sifatli turon unini qo'shib, to'xtamasdan lopatkada aralashtirib turgan holda xamirni taxminan 2 daqiqa pishiramiz. Pishgan xamirni boshqa idishga bo'shatib, ozgina sovutib olishimiz kerak bo'ladi. Endi xamirga 5 ta tuxumni bir donadan qo'shib, har birida yaxshilab birlashib olgunicha aralashtiramiz. 5-tuxumni idishga chaqib olib, oz-ozdan qo'shish lozim, chunki tuxumlarning katta-kichikligi har xil bo'ladi. Tuxumni ozginadan qo'shib, xamirga kam yoki ko'p ketishini shunda kontrol qilishimiz mumkin. Tayyor xamirimiz lopatkadan xuddi ko'rsatayotganimdek zo'rg'a oqib tushadigan quyuqlikda bo'lishi kerak. Menda tuxumlar kichkinaroq bo'lgani uchun 5 ta emas, 5,5 ta tuxum ketdi. Xamirni dumaloq nasadkali konditer qopchaga quyib, pishiriq qog'oz solingan listga no'xatdan kattaroq tomchili ko'rinishda siqib chiqamiz. Uchli chiqib qolgan joyini barmog'imizni qo'llab to'g'rilab qo'yishimiz kerak. Mini profiterolichalar oldindan 180 darajada qizib turgan, tepa past yoqilgan rejimdagi duxovkada chiroyli qizargunicha taxminan 25 daqiqa pishiriladi. Ushbu ketma-ketlikda qolgan xamirni ham pishirib olamiz. Umumiy hisobda menda 3 ta list chiqdi. Endi navbat mazali kremga. 400 gramm muzdek qaymoqga 250 gramm muzdek quyiltirilgan sut va 1 choy qoshiq vanilin shakarini solib, mikser izlari tushguncha ko'pirtiramiz. So'ng 200 gramm 15-20% yaxshi smetanani qo'shib, yana nomiga mikserlaymiz. Tayyor krem mana shunaqa quyilib ketmagan konsistensiyada bo'lishi kerak. Kremga tayyorlab olgan mini profiterolichalarimizni aralashtirib, morojni yoki mana shunaqa martinka idishlariga joylashtirib chiqamiz. Orasiga malina, ustiga esa eritib olingan shokolad va myata barglari bilan yasatsanglar, desert yanada chiroyli, qiziqarli va mazali bo'ladi. Ushbu masalliqlardan menda 10 ta porsiya chiqdi. Juda ham mazali, yegan sari odam o'zini to'xtata olmaydigan, mehmon dasturxoniga qo'ysangiz aniq ortmaydigan desert bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar, barchalarga tavsiya qilaman.